Davlat xizmatlari markazlari orqali respublika bo'ylab kuniga 4000 ga yaqin haydovchilik guvohnomalari almashtirib berilmoqda. Avval haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirish uchun imtihon varaqasi, tibbiy ma'lumotnoma, pasport, eski haydovchilik guvohnomasi uning taloni talab etilar edi. Fuqarolarga qulaylik uchun hujjatlar qisqartirildi. Brifingda ishtirok etgan muxbirimiz tafsilotlari bilan mavzuni davom ettiramiz. Haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirish masalasi kun mavzusiga aylanib ulgurdi. Davlat xizmatlari markazlarida esa turna qator navbatlar yuzaga kelgan. Aslida 2021 yil 1 yanvardan eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi haqiqiy emas deb topilishi ko'rsatib o'tilgan edi. Biroq fuqarolarning belgilangan muddatlarda hujjatlarni almashtirmay kelgan ortidan bu muddat bir necha marotaba o'zgartirilgan va soddalashtirilgan. 2010 yilgacha bo'lgan davrda berilgan ana o'sha olingan haydovchilik guvohnomalari joriy yilda 31 martiga qadar almashtirish belgilangan, 1 apreldan o'sha haqiqiy emas deb hisoblangan. Bunda o'sha fuqarolarimizda sal tushunmovchilikka bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha fuqarolarimiz o'sha qo'llaridagi haydovchilik guvohnomalari va transport vositalarini qayd etish guvohnomalarini berilgan sanasiga qarasa, o'sha yerda muddat berilgan. Bu degani 31 martgacha ham almashtirish kerak degani emas, o'sha bosqichma-bosqich almashtirish ishlarini amalga oshirish uchun shu qarorga o'zgartirish kiritib tartib belgilab berildi. Bugungi kunda davlat xizmatlari markazlari orqali respublika bo'ylab kuniga 4000 ga yaqin haydovchilik guvohnomalari almashtirib berilmoqda. Muddat yaqinlashgandan keyin o'sha xizmatga bo'lgan ehtiyoj kelib chiqadi. Muddat yaqinlashgandan keyin almashtirishim kerak ekan degan tushuncha paydo bo'ladi va o'sha oxirlab borgan sari fuqarolar patogi ham ko'payib ketadi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida fuqarolardan kelib tushayotgan eng ko'p savollardan biri haydovchilik guvohnomasini yo'qotgan taqdirda qayta imtihon topshirish majburiymi degan savolga izoh berildi. Agar yo'qolgan bo'lsa, uni o'sha imtihon topshirib, qayta imtihon topshiradi va o'sha haydovchilik guvohnomasini oladi. Agar o'g'irlangan bo'lsa, o'g'irlatib qo'ygan bo'lsa, o'sha tegishli ichki ishlar organlariga murojaat qilgan bo'lsa, u fuqaro o'sha endi hukumat qarorlarida belgilab qo'yilgan bu tartib, shu hukumat qaroriga asosan o'sha yo'q o'g'irlangan bo'lsa imtihon topshirmay tiklab beriladi. Mutasaddilar tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, haydovchilarga qulaylik yaratish maqsadida Davlat xizmatlari agentligi poytaxtda va viloyatlardagi haydovchilarga so'nggi mijozgacha ish rejimini yo'lga qo'ygan. Ixtiyor Siddiqov, Temur Ibrohimov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.